Nima? Nima? Bolani kerksa yana turib ketmoqni. Ha. Parti ko'ylab tushiramikin, tushirmasmikin bugun? Bugunmi? Nima? Yana tushiramikin. Bolani ko'ra deganga narx qo'yib bersin-chi, menga shunaqasi hali maqtayapti. Hozir o'shundan keyin ham yana narx tushirib beralamikan hozir? Mana bo'ldi, hammasini bitta olaman deb pul tushib turgan akalarga bitta bomba qilib beraladimi yo'qmi, qani? Qani? Ikkalam bugun. Obuna. To'ppa-to'g'ri. Kirkila o'sha vop ko'lab yertagiga tushirib yuboraman. Abitta. Bo'ldi, hamma ko'rdi. Ma'qul, bitta. Qo'zi zo'rligini hamma ko'rib turibdi aka. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va aka tuskan nashatli obunachilar. Mana bugun 8-iyun hafta kuniga, bugun shanba. Bugungi videoroligimiz Namangan viloyati Soroy qishlog'i, Qurama qishlog'ida biz. Abdikromboyni qo'rasida biz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzingizmi? Sonlaringiz yaxshimi? Tuzingizmisiz? Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga qisqagina va londagina soni 65 ta. 65 ta bir partiya. Bir partiya ko'rsatamiz akalar. Videolarimizni oxirigacha tomosha qilinglar. Narxlar sinadi. Baraqoy. Вообще. Taraqoy. Вообще, aka. Haliga sog' bo'lsin. Qo'y, og'iz kemagan odamni ham qo'y oldirib beraman aka bugun. Nasa qilib boradi aka videoni ko'rib. Ajoni sog' bo'lsin. O'zingizni ko'ring, o'zi qo'zini ko'rib bir og'iz keladi. Narxini eshitib yana bir og'iz keladi aka. Oh. O'zingizni ko'ring. Plus Mashalloh deb yozib qoldirasizlar kommentariyada. Hurmatli obunachilar, qo'zilarda haqiqiy gumbullagan, tirsillagan variantlar mana. O'tgan safar aytdim-ku, otangga rahmat Abdikramni duo qilib tursin, har ikki kunda video chiqarib beraman aka, deymi aka? Yashang. Mana so'z isboti bilan. Kelaverasizlar akalar. Qo'zilar bor. Xudo xolasa qo'zilar ham bo'lganda ham o'ta polvonlar. Haliga chichi-pichi qo'ymas aka. Bo'lganda ham zo'r qo'ydi video qilib beraman. Yashang. Soni nechta? 65 ta aka. 65 bor. Necha oylik atrofida bular? 6-7 oylik. 6-7 oylik. Plus minus. Plus minus ham deylik. O'zlarni ko'ring, lekin go'zallar mana. Tanaqlaridan boqaman deganlarga bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlarga mana qo'zilarni. Haqiqiy go'zallar. Tushungan odamlar tushunib bo'ldi. Cho'ponga rahmat. Shunchalik qo'zilarni yetkazib, nasl surdirgan cho'ponga rahmat avvalo. To'ppa-to'g'ri. Qo'ylarni boshlariga ahamiyat berasizlar akalar. Ha, mana qo'zilar ketishini ko'ring, Jasirbek aka. Ha, dahshatlari. Hayda. Bu tomonga o'tkizinglarchi, sekin mana bir voshdan o'tkizinglar. Mana shu yerdan sekin ko'rsatamiz endi obunachilarimizga. Agar ot pomidori shekilligi? Pomidori aka. Pomidor narxida qilib yuboramiz. Yo'q, pomidori aka qimmat o'layapti, arzon beryapmiz uni. Gap yo'q. Bo'ylari necha atrofida deymiz? Abdukarim bo'y. Bo'yini o'lchab ko'rganim yo'q. Bu qo'zi ertalab yetib keldi. Hozir junni oldirdi, o'zingiz ham ko'rdingiz. Aka o'lchaganim yo'q. Tush turishini 80 pastdan emas aka. 70 plusga olishaversin. 70 plusga. Ha. 70 plusga olishaveradi. 1-2 santimetr plus minus. Haqiqiy bog'. Endi lekin qo'zini ko'ring. Ammo aka mazza qiladigan qo'ylar. Haqiqatda go'zal ekan, haqiqatda. Nima desa bo'ladi, hali mashina zavoddan Damas qanday bir xil chiqsa, ashunday bir xil. Yap, yo. Endi razmerda farqi bor, katta kichikligida. Qo'zini sifati bir xil. Jasirbek aka, mana qo'zlar ko'ring. Oqani. Kashdan qo'ylar mana, akalar. Har bittasini ushlab chiqaveramiz aka bu qo'zini. Ularda chiroyli qilib, uje jijicha yemini berib, boqib qarab turilsa, kuzga. Qo'zlar ko'ring Jasirbek aka. Sentyabr oyidan boshlab akalar usulenni yem beraverasizlar ularga, xudo xolasa. Ko'tarib o'zlar. Bir 3 oy, 4 oy yaxshilab yemlansa, joyiga keladi qo'zilar, xudo xolasa. Shaqqa mana. Yeb ichishiga bir hafta sinovi bor akalar. 10 kun, 10 kun aka telefon qilishimiz. 10 kun bo'pti mana. Bu mana 10 kun bu qo'zini qo'yib, o'zi kasal qo'zi bunaq bo'lmaydi. Gap yo'q. 10 kun yeb ichishiga garantiyasi bor. Bemalol tekshirib sinab olaverasizlar. Xo'p, endi buni yana dastavkasi. Bitta olganga ham dastavkasi bor. Bemalol aloqaga qo'rasizlar. Xolasalaring hammasini olaman deylar. Xolasalaring farqi yo'q. Samarqandgacha dastavkasi bor. Ya, bitta olsa ham O'zbekiston bo'ylar. O'zbekiston bo'ylar. Bitta olsa ham. Gap yo'q. Endi bo'lmasa bularni narxini bitta bang'illating endi. Abdukromboy, o'zingizga xos chiroyli narx qo'yasiz o'zi har doim. Narx o'zi yengil bo'lyapti, xudo xolasa obunachilar bilishadi. Aka narxini endi yaxshi qo'z bir kelib qoptir, aka narxni ko'tarmaymiz. Xo'p. 2 million 200 mingdan beramiz aka. Xayri bor. Xayri bor. Bizatni aytilgan narxlardan o'tiladi aka. O'tiladi. Ha. Lekin yomon bas. Hozir yomon deb 23 24 deyishdi ham kerak yo'q. Yomon deb narxini pastga urmayu. Mana qo'zlar terilgan qo'zlar. Narxini o'tib bering. Qo'zlar. Optimga olaman desalaring, misol uchun, shuni kelib turib. O'tib beraman. Shuni 10 tasini shuni azib
tanlamasdan shuni ajratsalaring, o'sha optim narxda ham ketaveradi. Lekin o'tib berasiz uka, bering qo'lni. Mana salqinga o'ting, sal miyasi qizib qolyapti shekilli sizni. Yo'q, yo'q, nimaga? O'ting. Obilashdamiz, o'ting narxni yengillatib. Endi 65 ta qo'ya oladigan odamni aka 65 ta qo'ychal ahli bor-da. To'ppa to'g'ri. Bo'ldi, aka arzonroq bo'lsa oladi. Ichoq 100 ming, 50 ming arzon bo'lishi kerak. To'ppa to'g'ri. Buni obunachilar vaqtini olmaylik, 2 million 100 mingdan beramiz. Hammasini. Hammasini. 65 tasini. 65 tasini. Tanlab olishga endi kelishamiz aka. Tanlab olishga endi katta kichigi bor. A, endi katta kichigi bor. Lekin sifat bir xil, aka. Ular bir xilda. Zoti bir xil. Haqiqiy nima desa bo'ladi, mana ko'zlar ko'ring. Jonivorlarni ko'ring. Sirbek, qo'lda turmaydi bu jonivorlar. Mana, mana, qo'yib yuboring, yuraversin xotirjam. Bular issiqda ko'p qiynamaylik. Bo'ldi, haqiqatan. Keling, yana bitta sensatsiya qiling, jonim aka. Aka, endi biz ham olganmiz, ozmasdan foyda qilsin. Yo'q. Ozgina bo'pti, ko'p emas. O'talasizmi? Yo, o'zlariga o'tib berasizmi? Bo'ldi, videoda o'tib beraman aka. Mardligingiz qani? O'tkazib bor, yerlar bo'lib, vobshim 2 milliondan ketdi. Joni sog' bo'lsin. 2 milliondan ketdi aka. Yashang. Ana endi xudo xolasa o'ta go'zal narx bo'ldi endi. U gapga hozir boshqa gap endi hojat qolmadi. Chiroyli narx qo'ydingiz uka. Erkak yo'q aka. Joni sog' bo'lsin. Obunachilar duo qilib tursin aka, yaxshi qo'zlar kelaveradi undan bag'a. Yashang. Qo'zlarni bir xildasini topib keldim aka. Yashang. O'ta go'zal. Opshim. Ali nima dedi? Maqtashni ham kerak yo'q. Narxi ham chiroyli bo'ldi akalar. O'zlar ham bemalol kuzatib kelib, savdoni qilib olib ketaverasizlar. Xolasalar uzoqda bo'lsalar, kelolmasalar, videoga olib, misol uchun 5 ta, 4 ta, nechta bo'lsa ham farqi yo'q. Qo'zlarni ko'ring, aka terilgan jonivorlar, haqiqiy tomosha. Bugun qo'yamoq odam tomosha qilib meza qiladigan aka qo'zlarni. Ay, yashang. Eng qizig'i narxlar ham bomba bo'ldi, akalar. Mana qaranglar. Jonivorlarni ko'ring, jasir bergan. Yashang, go'zal. Yo'q, mana shunaqa odamni obunachilarimiz qo'yga interesni oshirib beradigan qo'ylar aka bular. Haqiqatan qiziqishini, qiziqishini oshirib beradi aka qo'ylar. Mana shunaqa qo'ylardan xonadonimizda kamida 100 ta bo'lsin akalar. Qizlar keling, belini ham. Oh, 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 jonivor. Urmang, urmang, urmang. Narxini tushirib tashlash kerak-a buni o'zini urgandan. Kallamga uring mani aka. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'y durmang. Xo'p. Xo'p, plus minusini aytaylik aka. Ha, plus minusi. Plus minusi aka 100 ming plus bo'ladi. Aha. Minusi aka yo'q, o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Xo'p, 2 dan hozir optimga qo'yildi. Tanlab olishga 100 mingdan plus. 100 mingdan plus aka. Xo'p, qolganini shuning bunday bo'lib turib, o'sha optim narxini olib ketaveradi. Yo, xayrini qilib berasizmi ularga ham? Yo'q, aka. Hali eng kichkinasidan bir 5 ta chiqarib bering, mashg'ulotlaringiz yoqdi deydiganlar bo'lsa, 50 ming bo'lsa ham so'radim obunachilarimizning nomidan. Ko'p so'ramadim. Mayli aka. 50 ming so'm o'tib berasiz. Hech bir 5 ta eng kichkinasidan. Zotiga ishqoz oldim deganlarga. Gap yo'q aka, bo'ldi, gapsiz yo'q. Telefonda o'chirib olmaysiz, hammasiga bitta oladigonga ham Afg'oniston duvori edi-ku. Xo'p, mana O'zbekiston bo'yicha dastavkalar. Imkon darajasida yetkazib beramiz. Bir kun, ikki kun u yoq bu yoq. Ha, to'g'ri. Bir kun, yarim kun ajdana bo'lishi mumkin. Mashina bu yoqda bo'ladi. Bittaga. Bittaga. Lekin yetib boradi aka. 10 ta, 15 ta olganga yetib boradi, biz aytdim. Endi qarangda aka. Shunda kelib, men ichidan ikkita qo'zini ushlab tanlab olaman desa, lekin aka, narxi 21 dan beramiz. Yo'q, misol kattasini tanlab olsa-da, srednesini tanlab olsa, optim narxida berasiz. Beraman, xo'p. Bo'lardimi? Nima? Bolani kerksa, endi turibdi ketmoni. Ha. Parti ko'ylab tushiramikin, tushirmasmikin bugun? Bugunmi? Nima? Mana shunda bitta optim deganiga narx qo'yib berdingchi, menga shunaqasi hali maqtayapti. Hozir o'shundan keyin ham yana narx tushirib beralarmikan hozir? Mana bo'ldi, hammasini bitta olaman deb pul tushib turgan akalarga bitta bomba qilib beraladimi yo'qmi, qani? Qani? Ikkalam bugun. Obunachi. To'ppa to'g'ri. Kirkilar o'sha, vop, ko'lab yertagiga tushirib yuboraman. Ha, bitta. Bo'ldi, hamma ko'rdi. Ma'qul, bitta. Qo'zi zo'rligini hamma ko'rib turibdi aka, 19 dan ketdi. Joni sog' bo'lsin. Vop, shim gap so'z yo'q. Naza qilib duo qilib qo'ysa bo'ldi aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, aloqa chiqdi. Endi bitta qo'zilar ko'rsating aka. Qo'zilar oshib go'zal. Foyda emas aka, duo qilishga ishlab bo'lyapti bag'im. 19 dan ketdi aka. Foyda ham bo'ladi. Abdikrom bor. Eng qizig'i barakada. Hozir so'ram, hamisha boram aka. Yashang. Bugun 200 ta chiqargan bo'lsak aka, mana yana kelyapti qo'zi. Yana bor. Yana keladi qo'zi. Joni sog' bo'lsin. Akalar, aloqa chiqaverasizlar. Hammaga omad, bizga ham zo'r yorolashmaylar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ulug'larga ko'ring.